Assalomu alaykum do'stlar, assalomu alaykum podpischiklar. Mana bugun biz Savyolskiy vokzalga keldik, ya'ni Savyolskiy metro. Mana bu yerda hozir Akmal akaning telefon, vabshe mobil ustroystvo sotadigan joyga keldik. Hozir sizlarga arzon narxdagi telefonlarni ko'rsatib o'tamiz. Kela bergan kamera. Yaqinroq, yaqin. Assalomu alaykum. Akmal aka, yaxshimi? Salomatsizmi? Ishlar charchamasdan. Akmal aka, hozir sizda asosan qanday tovarlar bor? Androidlar bor, Apple, boy texnikalarning hammasi bor. Xalasamdan qovunda. Buvish nima yangi? Qo'lgan qog'oz ko'ramiz. Yangi apparatlar bor, xalasa Androidlar bor. Apple desa Apple. Boy budjetli modellar bor, hammasi bor. B3'nin yangi hammasi bor sizda, shunday mı? Bundan tashqari zaryadni ustroystvolar, masalan, B3'nin power bank hamma narsadir, chip bor, shunday mı? Zaryad hamma narsa bor. Remont bor. Remont любой сложного механизма сатламиз. Hamma narsalar bor. Agar men bo'lmasam, u ham bor. U ham shorda. Bu aksesuarlardan tashqari sizlarda duxlar ham bor ekan, shunday mı? Islomiska bor, islomiska любой tarzda bor. Bütün masum, natural, hammasi. Hammasini ko'rsatsangiz. Keyin bu duxlardan tashqari nimalaringiz ham bor deb eshitdim. Chorni timindaymin, nima deydi odam salomatligi uchun bo'ladigan narsa. Chorni timindan da ham yaxshi qolaydi narsalar. Keyin bular zaryadka bormi? Remont любой сложности бар да. Ка техника hamma narsa bor, hammasiga yordam beramiz. Men bo'lmasam, men o'qiyamiz. O'qiyam yordam beraman. Aziz birodarlar, bo'l, Akmalani shoshmay turing. Aziz birodarlar, bo'l, Akmal aka ko'pchilik taniysizlar. Shaxsan mening podpischiklarim taniydan bo'lsa, Akmal aka necha yillik stajda ishlab keladigan inson. Item bo'ldi, 13 yillik staji bor. Tem bo'li kelsangizlar, nima bo'ladi? Skidka bo'ladi. To'g'rimi bizning podpischilik? 20% skidka. 20% skidka sizlar uchun. Keyin dostavkalar qanday akmalaydi? Dostavka bor. Ha, Moskva bo'lsa, dostavka ham bor. Любой Moskva, Moskovskiy oblast hammasiga bor dostavkalar ham. Birodarlar, Moskva, Moskovskiy oblastlargacha dostavka bor. Ne eshityapsizlar? Mana shu ekrandagi nomerlarga WhatsApp chiqadi. Shu nomerlar Akmal akaning o'zining telefon nomerlari. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Dostavka bor. Duxlar bor. Ko'rib turgan tovarlaringiz, yana video obzor qilaman. Hozir poni tomosha qilib chiqishlaringiz mumkin. Bo'pti Akmal aka, ishlaringizga omad, urug'ingizga.